Toyota Corolla qidirayotgan aka-ukalarimizdagi 1.2 turbo chiqdi. Buni narxini 15 800 qilib beramiz dedilar. Akalar, Toyota Corolla qidirayotgan aka-ukalarga shuni yuborib qo'yinglar. Xursand bo'lishadi. Joninglar sog' bo'lsin. 2023-yil 24 ekan, 23 техпаспорт, 24 martda avtosalondan olgan ekanlar. Holatini qarang, akalar. Gap bo'lishi mumkin emas. 5,5 ta benzin ekan, yaxshi, akalarim. Bitta крыло da, lekin hamma yoq loy, yomg'ir. To'rtta baloni yaxshi holatda, diskasi zo'r, rangi жемчуг. Yaxshi, родной im, золотой im, yaqinim, salonlari ideal turibdi. Salonlarda qirilgan, chizilgan, ko'ngilni xira qiladigan joylar yo'q. Xitoy bilan Yapon сборка ekan. Qarang, akalar. Men buni originalini qo'yuvdim 18 mingga. Xo'p, 2023 24 Toyota Corolla, buni narxini 15 800 qilib beramiz. Bosinglar.